Teparoqdan qo'ysang shabadasi ham keladi basharamga. Og'zingdan qo'ysang yaxshi bo'ladi. Kelay qo'yib nima qilasan? Qorasat. Yo'q, mol. Parosatingga paytava dadam uxlayapti ham demaydi, pasaytiradi uni. Pasaytir deyapman men senga. Rahim! Taqqillatorma, sabimni o'ynab! Rahim! Katta qo'layiniki taqqillatyapsanmi? Junpay paqqa jun qilaman hozir. Amaga Rahimni chaqirib oling, o'ynamoqchi edim. 50 gradus issiqda inayda ammasini uyda o'ynaysanmi? Yo'qol. Voy bu issiq. Suzma qilib qo'yapti-yu. ¿Y qué fue? Qulam taydi, eshit, qulam taydi. Katta bola bo'lib qolding. Sal bunday ma'noli qo'shiqlar eshitgan. Masalan, Yulduz Usmonova YouTube'ga kir qidirgin. YouTube'ga kirib nima qilaman deb, mana Telegramda, Instagram bot bor-ku. Mana qarang. Yulduz Usmonova. Ko'rdingizmi, nechta ashlash chiqib kelyapti? Temundachi muzikalarchi 8da konsertni zal har xil equalizerlarda qilsa bo'ladi. YouTube, Instagram, Facebook, TikTokdagi har xil videolarni skechas qo'ysangiz ham bo'ladi. Yo'q, shunaqa narsalar chiqib ketdimi? Bizni paytda kaseta yurardik. Apkachi? Shahlo Ahmedova. Dede. Men seni ko'ryapman. Hayotim shunday mo'sirib tashlab olib, sabr qilib turgin. Aka. Da, oka. Bu kim, sevgan qizingmi? Da? Seni sevadimi? Ha, mana uni sevaman. Baloni yebsan. Bu seni BMW'chang borligi uchun gaplashyapti. Agar mana shu mashinang bo'lmasin, bir kunda tashab ketadi, ishon. Nima duosi, aka? Qanaqa bu? Men o'zim krasavchik bo'laman, o'shaning uchun meni sevadi bu. Dahshat krasavchik ekansan. Menga desang o'lib ketmaysanmi? Bu hayotda hamma manfaat uchun gaplashadi. Bilib qo'y shu gapimni. Bilib qo'ying, bu hayotda sevgi bor narsa. Sevish menga desang o'l. Ketdi hayotim. Haydaysanmi? Jonim, chiroyli bo'lib ketibsanmi? Mana buni tug'ilgan kuningga oldim. Kel bo'yniga taqma. Shilta. Rahkeda. Hozir. Ha, aka, tinchlikmi? Sevgan qizingmi? Ha, bir-birimizdan sevamiz. Baloni yebsan. Bu seni boyliging uchun, mana shunaqangi sovg'alar berishing uchun bu seni yaxshi ko'radi. Agar bermay qo'ygan bir kunda tashab ketadi. Bo'lmagan gap. Bizning muhabbatimiz chin. Muhabbat bormikan hayotda? Ishon, bu hayotda hamma manfaat bilan gaplashadi uka. Ishing bo'lmasin sani. Kel, jonim taqi. Yur, boshqa joyda ber, bor, meni ko'zimning oldida berma. Yur, nariroqda beraman, yur. Mazmunsiz yillar. Akajon, Tinchlikmi? anchadan beri sizni kuzataman. Kiyimlaringiz ham kir bo'lib ketgandir. Olib chiqing, hammasini yuvib beraman. Tavba qildim. Bu hayotda manfaat uchun gaplashmaydigan qizlar ham bor ekanda. Hozir 1 minut olib chiqaman. Xo'p. Ketib qolmang. Ketib qolgan 5 ta harf. 1 minut. 1 minut. Voy, o'ylayimcha toza yuvdingiz. Hidi ham bormi? Atir chapganmisiz? Yo'q, kiyimlaringizni ham porshoqlarda yuvdim. Buni kapsulalari ham bor. Kiyimlaringizni shinaq keltirib turadi. Yana ranglarni ham o'chirmaydi, allergiya chaqirmaydi. Eng muhimi, hamyon bor. Sen ham bilaman, kelishgan yigitman. Ko'p qizlar lekin pul uchun, manfaat uchun gaplashadi. Siz nega meni tanladingiz? Mendan nima xohlayapsiz? Akajon, sizdan hech narsa kerak emas menga. Voy, o'ylay asalcha. Faqat kameraga qarab, shundoq qo'lingizni ko'tarib, rahmat deb bering, iltimos. Zo'r aka, kulib faqat kulib. Bloggermisan? Kontent olyapsanmi men bilan? Reklamangni men bilan olyapsanmi? Turqiginangga sani. Bor yo'qol. O'zi bu hayotda 3 xil xilqat bor ekan. Bittasi manfaat uchun, bittasi pul uchun, bittasi kontent uchun. Yo'qol singlim. 3 gacha sanayman. 5 ta harf bo'lasan. Mana akajon, narsalaringiz mana bu zachingizga qurt. Bugundan boshlab O'zbekistonda qurt pul sifatida muomalaga kiritildi. Ha, Jamshid.
Salom bergin kelmaydi? Qurting ko'payib qoldimi? Yo'q. Bilib qo'y, qurt qo'lni kiri. Bugun sanda bor, ertaga manda bor. Huzur aka, assalomu alaykum. Qurtni ketidan yugurib ko'zim ko'r bo'lib qopti aka. Doktor, uni ahvoli qanday? Ahvoli og'ir. Doktor, xohlagan qurtingizni beraman. Og'zingizga siqqanicha beraman, faqat uni saqlab qoling iltimos. Odamzod sog'ligini qurt bilan o'lchyapsanmi? Boring chiqib keting. Kassaga to'lang qurtlarni. Najim aka, biz umuman birga bo'la olmaykanmiz hayotda ham. Nega aşkım? Mani uydagilar qurtdor oilaga erga berormoqchilar. Qurtdor oilaga? Vafadorimsiz mani. Bo'ldi, tushundim. Sanga qurti bor bolalar yoqar ekanda, ha?